Muhtaram tinglovchilar, e'tiboringizga teatr mikrofon oldida turkumidagi dasturimizni havola etamiz. Hozir Anton Chexovning 6-palata asari asosida tayyorlangan radio inssenirovkani tinglaysiz. Marhamat. Kasalxona hovlisida kichikroq bir imorat turibdi. Atrofini o'rmon singari qirqiz, qichitqon, yovvoyi nasha bosib ketgan. Agar qichitqonning lovullatishidan qo'rqmasangiz, bu imoratga tor soqmoqdan borib, ichidagi ahvolni ko'raylik. Birinchi eshikni ochib, dahlizga kiramiz. Devor ostida peshka yonida kasalxonaning eski tuskilari uyilib yotibdi. Eski tuskilarning ustida esa harbiy xizmatdan bo'shagan, formasiga yopishtirilgan belgilarning rangi o'chib ketgan keksa soldat Nikita yotadi. Uning vazifasi kasallarni nazorat qilib turish. Agar dahliz hisobga olinmasa, to'ppa-to'g'ri katta keng uyga kirasiz. Uning devori xira ko'k rangga bo'yalgan, ichki tomonidan temir panjara o'rnatilib, derazalar rasvo qilingan. Uyda polga mixlab qo'yilgan kravatlar turibdi. Kravatlarda egnilarga ko'k xalat, boshlariga qalpoq kiygan odamlar yotibdi. Ba'zilari o'tiribdi. Bular jinnilar. Poygakdagi birinchi kishi uzun bo'yli, ozg'in sariq mo'ylovi yiltillab turuvchi mishshan odam boshini qo'llariga tirab, yig'idan qizargan ko'zlarini bir nuqtaga tikib o'tiribdi. U kecha kunduz g'amgin xo'rsinib boshini chayqab-chayqab qo'yadi. Alam bilan jilmayadi. Suhbatga ham kam qatnashadi. Odatda savolga javob ham bermaydi. Uning naryog'ida cho'qqi soqolli, qop-qora jingalak sochli, juda pitrak chol joylashgan. Kunduzlari u palatada derazalar orasida qatnaydi yoki to'shakda chordani qurib o'tirib tinmasdan hushtak chaladi, hirgoyi qiladi va qiqir-qiqir kuladi. Bu Maysheyka degan juhud. Qalpoq tikadigan ishxonasiga 20 yil avval o't tushgach, es hushidan ayrilib qolgan tentak. Uning o'ng tomonidagi qo'shnisi Ivan Dmitrich Gromov 33 yoshga kirgan kishi. O'zi kiborlardan, ilgari sud prestavi va guberna kotibi bo'lgan. Hozir birov ta'qib qilib kelyotir degan dardga mubtalo. U g'ujinak bo'lib o'rnida yotadi. Yo sayr qilayotgan odamdek uyning u boshidan bu boshiga qatnaydi. Juda kam o'tiradi. U qandaydir bir noma'lum narsani kutib, doimo hayajon ichida, vahima changalida diqqat qilib turadi. Agar dahlizda biron sharpa sezsa, yo hovlidan biron tovush eshitsa bas, darrov boshini ko'taradi va meni olib ketish uchun kelayotgan bo'lmasinlar, meni izlayotgan bo'lmasinlar deb quloq soladi. Shunday paytda uning yuzida qattiq bezovtalik va nafrat aks etadi. Ivan Dmitrichning o'ng tomonidagi hamxonasi juda semiz, dumaloq bo'lib qolgan, yuzida hech qanday fikr ifodasi yo'q, zehndan mahrum bir kishi. 6-chi nomerli palatada istiqomat qiluvchilarning 5-chisi va so'nggisi bir vaqtlar pochtada xat saralovchi bo'lib ishlagan ushoqqina, ozg'in, yoqimli, lekin yuzida makkorlik aks etib turgan sariq sochli mishshanin. Uning yostig'i va to'shagi tagida bir narsa borki, uni hech kimga ko'rsatmaydi. Ba'zan deraza yoniga boradi-da, o'rtoqlariga orqasini o'girib, ko'kragiga nimadir taqadi. Keyin boshini egib qaraydi. Agar o'sha topda uning yoniga borilsa, xijolat tortib ko'kragidagi haligi narsani yulib oladi. Lekin uning sirini bilish qiyin emas. Ivan Dmitrich, Ivan Dmitrich, meni tabriklang. Meni 2-daraja yulduzli Stanislav ordeni bilan mukofotlanishga tavsiya etilaman. 2-daraja yulduzli faqat chet ellarga beriluvchi edi. Lekin men uchun negadir istisnoga yo'l qo'yishmoqchi.
Buna karay, doğrusunu etsem hiç kütmegen edim. Ben bu narsalarga düşünmeyim ben. Lekin ben erte mi, geç mi, ahir nemegedir muvaffak bulama. Biles mi? Men albatta Shvetsiyaning Polarna zvezdasini olaman. Shunday o'rdingki, kiroyi avori bo'lganingga arziydi. Oq krest, qora lentali, juda chiroyli o'rding. Ehtimol boshqa hech yerda hayot shu joydagidek bir zaylda o'tmasa kerak. 6-chi palatadagilar yangi odamni kamdan kam ko'rishadi. Yangi jinni bo'lganlarni doktor ko'pdan beri qabul qilmay qo'ygan. Jinnixonalarni borib ko'radigan ishtiyoqmand esa bu dunyoda juda oz. Bu yerga har 2 oyda bir marta sartarosh Semyon Lazarich keladi. Uning qanday qilib jinnilarning sochini olishi va Nikitani qay tahlitda unga yordam berishi, har gal mas bo'lib kulimsirab ketayotgan sartaroshni ko'rganda kasallarni qanchalik jon titrog'iga tushishlari haqida so'z ochmaymiz. Bu yerga sartaroshdan o'zga hech kim kelmaydi. Kasallar har kuni faqat Nikitani ko'rishga mahkum. Aytmoqchi, yaqinda butun kasalxonaga ajib bir xabar. 6-chi nomerli palataga doktor kelib turadigan bo'libdi degan ovoza tarqaldi. Kasalxonaga yangi kelgan chog'larida Andrey Yefimich jon kuydirib ishladi. Har kuni tush paytgacha kasal ko'rdi. Operatsiyalar qildi, hatto akusherlik tajribasi bilan ham shug'ullandi. Lekin vaqt o'tishi bilan ishning bir xildaligi va chamasi natijasizligi uni zeriktirardi. Bugun 30 ta kasalni qabul qilsang, ertaga qarabsanki 35 tasi tayyor. Uni ertasiga 40 tasi. Shu taxlitda kundan kunga, yildan yilga. Shaharda esa o'layotganlarning soni kamaymaydi. Kasallar kelishini qo'ymaydi. Ertadan kechgacha qabul qilinadigan 40 ta kasalga jiddiy yordam berishni hech imkoni yo'q. Demak, g'ayritabiiy ravishda aldash bo'lib chiqadi. Men zararli ishga xizmat qilmoqdaman. Va o'zim aldayotgan odamlardan oylik olmoqdaman. Men vijdonsizman. Vijdonsiz. Lekin bu boshqa vijdonsizlik oldida hech gap emas. Chunki men ijtimoiy yovuzlikning bir bo'lakchasiman xolos. Uyez boshliqlarining hammasi zararli kishilar. Bekorga oylik olishadi. Demak, halol mehnat qilmaganim uchun men emas, davr aybli. Davr. Bundan 200 yil keyin tug'ilganimda boshqa odam bo'lar edim. Bahor kunlarining birida yerdan qor ketib kasalxona bog'ida maynalar sayragan chog'da doktor
Do'sti pochta mudirini darvozagacha kuzatib qo'ygani chiqdi. Gadoylik qilib yurgan Moiseyka xuddi shu paytda hovliga kirib keldi. U boshyalang, sarpochon oyog'ining uchiga kalishilgan, qo'lida sadaqalar solingan to'rvasi bor edi. Bir tiyin ber. Moisey, bu yaxshi emas. Bir tiyin. Doygarchilikda sarpoychan yurib bo'ladimi? Bir tiyin. Qani bu yoqqa yurchi? Yur, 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 yur. Salom, Nikita. Salom, janob oliylari. Bir loch qilib mana bu yetib-yetib top berish kerak. Bo'lmasa shamollab qoladi. Xo'p, bo'ladi janob oliylari, nozirga aytaman. Shunday qilgin, meni nomimdan so'ragin. Doktor keldi! Doktor keldi! Ha, doktor keldi nihoyat. Afandilar, tabriklayman. Doktor bizlarni kelib ko'rishni loyiq topdi. La'nati. Kasanda. O'ldirish kerak bu kasandani. Yo'q, o'ldirish kamlik qiladi. Hojatxonaga cho'ktirib yuborish kerak. Nima uchun? Nima uchun? Nima uchun? O'g'ri, muttaham, jallod. Tinchlaning. Ivan Dmitrich. Ishoning, men hech qachon hech narsa o'g'irlagan emasman. Boshqa jihatlarni bo'lsa juda ham oshirib yubordingiz deyman. Mendan qattiq xafa bo'lganga o'xshaysiz. Iloji bo'lsa qizishmasdan ayting. Nega mendan xafasiz? Nima uchun meni bu yerda tutib o'tiribsiz? Kasalligingiz uchun. Ha, kasalman. Lekin nega endi biz sho'rliklar hamma uchun bu yerda o'tirishimiz kerak? Siz felcher, nozir va kasalxona xodimiman deb yurgan ablahlarning hammasi axloq jihatidan bizlarning har birimizdan qiyos qilib bo'lmas darajada tubansiz. Nega biz o'tiribmiz-u, sizlar o'tirmaysiz? Qani mantiq? Bu yerda gap axloq yoki mantiqda emas, Ivan Dmitrich. Hammasi tasodifga bog'liq. Kim loyiq bo'lsa, o'sha o'tiribdi. Kim loyiq bo'lmasa, yuribdi. Mana shu meni doktorligim va sizning ruhiy xastaligingizda axloq ham, mantiq ham yo'q, faqat tasodif xolos. Men bunaqangi bema'ni gaplarga tushunmayman. Meni bo'shatib yuboring. Iloji yo'q. Xo'sh, nima uchun? Chunki bu meni ixtiyorim emas, Ivan Dmitrich. O'ylab ko'ring. Chiqarib yuborishimni sizga nima foydasi bor? Boringki sizni bo'shatib yubordim, lekin albatta yo politsiya, yo shahar ahlidan birontasi sizni ushlab yana shu yerga olib keladi. Aha. Bu to'g'ri gap. Bu to'g'ri gap. Bu dahshatli. Endi men nima qilay axir? Nima? Qachonki jamiyat ruhiy kasalliklardan, jinoyatlardan va umuman birga bo'lish o'ng'aysiz deb hisoblanadigan odamlardan o'zini chetga tortsa, unga chora yo'q. Endi sizga bitta yo'l. Shu yerda turishimiz zarur deb o'zingizga tasalli berasiz. Bu yerda turishimning hech kimga keragi yo'q-ku. Madomiki turma, jinnixona degan joylar bor ekan, axir kimdir o'tirish kerak-da. Siz bo'lmasangiz, men bo'lmasam yana birov. Shoshmang. Bir zamonlar kelib turma, jinnixona degan narsalar yo'q bo'lib ketadi, Ivan Dmitrich. O'shanda derazalardagi temir panjaralar ham, mana bu ustingizdagi choponlar ham bo'lmaydi. Albatta, ertami kechmi shunday vaqt keladi. Hazirlashyapsiz. Siz va yordamchingiz Nikita singari janoblarning kelajak zamon bilan mutlaq ishi yo'q. Lekin xotiringiz jam bo'lsin, muhtaram afandim. Yaxshi zamonlar albatta keladi. Mayli, meni og'zimdan yaramas so'zlar chiqayotgandir. Kula qoling. Lekin yangi hayot tongi otadi. Haqiqat yuzaga chiqadi va bizning ko'chada ham bayram bo'ladi. Men ko'ra olmayman. O'lib ketaman. Lekin kimlarningdir evara-chevarasi ko'radi. Joni dilim bilan ularni tabriklayman. Shodlanaman. Ular uchun shodlanaman. Olg'a. Xudo yor bo'lsin, do'stlar.
Mana şu pencereler orkasından durup Fatiha beraber. Yaşasın hakikat. Şadlan aman. Men şadlan güdek bir sebep görüyotkenim yok. Turma ve cinnihaneler yok oladı doğru. Siz aytgandek hakikat ham yüzeye çıkadıyo, lekin narsalarının asli özgermeydi de. Tabiat kanunları şu halıca kalaveradı. Oşanda ham adamlar kesel boladı. Hazır ki okşap olaveradı. Hayatınızda her kanday parlak nur yaratmasın akır bir gün sizini tabutge salıp, kapkağını mıhlap çukurge taşlaydılar. Abadilikçi. Be, koysan geçici. Siz iş olmayız su, mayli men iş anaman. Ya Dostoyevski, ya Voltaire kimdir bittesi. Agar Xudo bo'lmasa, bunu adamlarının o'zi o'ylab chiqarardi deydi. Agar abadilik yok bo'lsa, erta mı kech mi insonning büyük aklı onu o'ylab topadi. Men shunga qattiq ishonaman. Ma'qul gap. Sizni ishonganingiz yaxshi. Bunda ishonchli bo'lgan odam devor orasiga shuvob tashlanganda ham yashashi mumkin. Siz biron yerda bilim olgan edingizmi? Ha, men oliy maktabda o'qirdim. Lekin tamomlagan emasman. Siz fikr qiladigan chuqur mulohazali odamsiz. Har qanday sharoitda yashasangiz ham o'zingizni yubata olasiz. Hayotni yaxshi anglashga intiladigan chuqur va ozod fikr hamda dunyoni bo'lmag'ur ikir-chikirlariga butunlay nafratdan qarashlik mana shu ikki ne'matdirki, inson bundan buyuk narsani ko'rgan emas. Garchi siz temir panjara ichida pinxon bo'lsangiz ham unga erisha olasiz. Diyagan bochkada yashagan. Shunday ham yer yuzidagi podsholardan baxtli bo'lgan. Diyaganingiz ahmoqada. Nega menga Diyagan yana qandaydir hayotni yaxshi anglashlar haqida so'zlayapsiz? Men hayotni sevaman. Ehtiros bilan sevaman. Meni birov ta'qib qilayotir degan dardga mubtaloman. Mudom qattiq qiynaydigan qo'rquv changalidaman. Lekin shunday daqiqalar bo'ladiki, hayotga tashna bo'laman. Ana shunda jinni bo'lib qolishdan qo'rqaman. Juda yashagim keladi. Juda. Hayol surganimda ko'zlarimga alla nimalar ko'rinadi. Oldimga qandaydir odamlar keladi. Quloqimga cholg'u ovozlari eshitiladi. Nazarimda qandaydir o'rmonlarda, dengiz bo'ylarida yurgandek sezaman o'zimni. Va hayotning ikir-chikirlari, harakatlar bilan band bo'lgim keladi. Aytib beringchi, qani u yoqda qanday yangiliklar bor? Nima gaplar? Nima bo'lardi? Shahardagi kishi benihoya zerikadi. Biroq so'z qotguday yoki so'zga quloq solguday odam yo'q. Yangi kelgan odamlar ham yo'q. Aytmoqchi, yaqinda Xobutov degan yosh doktor keldi. Ha, u men borligimda kelgan edi. Qalay? U ham bitta ablahtirdi. Ha. Madaniyatsiz odam. Bilasizmi? Shunisi qiziqki, umuman qarab tursangiz poytaxtimizda aql-idrokda turg'unlik yo'q. Harakat bor. Demak, u yerda haqiqiy odamlar ham bo'lishi kerak. Lekin negadir bu yerga har gal shunday odamlarni yuborishadiki, ko'rmasam deysan kishi. Baxtsiz shahar. To'g'ri. Baxtsiz shahar. Umuman, gazeta jurnallarda nimalar yozilyapti? Men sizga aytsam, shaharda palata qorong'ilashib qolgan edi. Doktor o'rnidan turib, chet ellarda va Rossiyada nimalar yozayotganlari, hozir qanday fikriy oqimlar borligini so'zlay boshladi. Ivan Dmitrich g'oyat diqqat bilan tinglab, savollar berayotgandi, lekin to'satdan bir mudhish ish yodiga tushganday boshini ushladi va doktorga
orqasini o'g'irib yotib oldi. Qizgina bo'ldi. Ivan Dmitrich. Endi siz mendan biror og'iz so'z eshitmaysiz. Tinch qo'ying meni. Aytdim-ku, tinch qo'ying. Salom do'stim. Uxlayotganingiz yo'qmi? Avvalo men sizni do'stingiz emasman. Ikkinchidan, mendan bir og'iz ham so'z eshitmaysiz. Bekud o'rniyapsiz. Qiziq. Kecha bir yaxshi totuvlik bilan so'zlashayotgan edik. Lekin nimagadir to'satdan xafa bo'ldingiz va suhbatni to'xtatib qo'ydingiz. Ehtimol og'zimdan biron nojo'ya so'z chiqdimi? Yo bo'lmasa sizni aqlingizga to'g'ri kelmaydigan fikr aytib qo'ydimmi? Shunaqa deng. Ishondim qo'ydim-da sizga. Josuslikni, sir olishni boshqa joyga borib qiling. Bu yerda ketmaydi. Nima uchun kelganingizni kecha yo bilgan edim. Qiziq xayol. Demak, sizni bilishingizcha men josus ekanman-da. Ha, bo'lmasa-chi. Men uni qo'liga sinash uchun topshirilgandan keyin doktormi, josusmi, baribir. Ha. Siz chindan ham tentak ekansiz-ku. Xo'p, aytaylik, siz haqli bo'ling. Aytaylik, men munofiqlik qilib sizni so'zdan tutib politsiyaga bermoqchiman. Sizni qamoqqa olishsin. So'ng sud ham qilishsin. Xo'sh, o'sha turmada shu yerdagidan yomon bo'ladimi? Agar boshqa shaharga, surgunga yuborsalar, shu hujrada o'tirishingizdan yomonmi? Menimcha, yomon emas. Demak, nimadan qo'rqasiz? Qiziq. Nimadan qo'rqaman? Ko'pdan beri insonlarcha yashaganim yo'q. Bu yer juda yomon. Chidab bo'lmas darajada yomon. Arabaga tushib biron yerga, shahardan tashqariga chiqsam, so'ng uyim issiqqina saranjom sarishta xonamga qaytib kelib, keyin turislar doktorga bosh og'rig'ini davolatsam. Kishini huzur halovati tashqi sharoitda emas, azizim. Uning o'zida bo'ladi. Ya'ni oddiy odamlar rohatni yoki azobni tashqi sharoitdan, masalan, aravadan, idoradan fikr etuvchi kishi esa o'zidan kutadi. Bu falsafani Gretsiyaga borib taraf qiling. U yer issiq va pomeranskiyga to'la. Bu yerni bot havosi to'g'ri kelmaydi. Degan haqida kim bilan so'zlashgan edim? Siz bilan bo'lsa kerak. Ha. Kecha men bilan. Diagen issiq uyga muhtoj bo'lgan emas. Boshqaga tushganda apelsin va zaytun mevasi yeb o'tiravergan. Agar Rossiyada turishga to'g'ri kelganda bormi? Dekabrda emas, may oyida ham uy talab bo'lib qolardi. Sovuq shunday ta'sir etsin-ki. Yo'q. Sovuqni va umuman barcha og'riqlarni ham sezmaslik mumkin. Mark Avreli, og'riq odamning og'riq haqidagi tushunchasi. Irodangni kuchaytirib, mana shu tushunchani o'zgartir. Nolishni to'xtat. Og'riq yo'qoladi deydi. Haq gap. Donishmand yoki umuman fikr qiluvchi mulohazali odam azobdan nafratlanishi bilan boshqalardan farq qiladi. U doim mamnun va hech narsaga taajjublanmaydi. Demak, men azob chekkanim, norozilik bildirganim va inson roziligiga taajjublanganim uchun ahmoq ekanman-da. Bu gaplaringiz ortiqcha. Agar siz durustroq o'ylab ko'rsangiz, bizlarni tahlikaga soladigan sirtqi narsalarning qanchalik arzimasligini anglab olasiz. Hayotni anglab olishga intilish kerak, azizim. Hamma baxt ana o'shanda. Anglash. Yo'q, men shuni bilmoqchimanki,
Nega siz anglab olish, azob chekishga nafrat bilan qarash singari masalalarda o'zingizni bilimdon hisoblayapsiz? Siz azob chekib ko'rganmisiz? Azob nimaligini bilasizmi? Kechirasiz. Bolaligingizda sizni hech savalashganmi? Yo'q. Otam urib jazolashni yomon ko'rardi. Mening otam ayamay urardi. U bajahil. Bo'ynigacha sarg'ayib ketgan, so'rraygan, qirra burun, bovasil bir mansabdor edi. Umringizda sizni birov chertgan emas. Hech kim qo'rqitib yuragingizni olib qo'ygan emas. Bu qaday sog'lomsiz. Otangizni bag'rida katta bo'lgansiz. Va uni puliga o'qigansiz. So'ng darhol ishi oz, daromadi zo'r o'ringa o'tirib olgansiz. 20 yildan ortiq tayyor xizmatchisi, o'tin cho'pi, chirog'igacha tekin uyda yashagansiz. Buni ustiga qancha va qanday ishlash yoki ish qilmaslik o'z ixtiyoringizda bo'lgan. O'zingiz tabiatan yalqov, pok odamsiz. Shuning uchun ham turmushingizni hech narsa bezovta qilmaydigan va joydan qo'zg'atmaydigan qilib tuzgansiz. Ishni feldsher va o'shanga o'xshash ablahlarga topshirasiz. O'zingiz issiqqina uyda o'tirasiz. Pul yig'ib, kitob o'qigan bo'lib, har xil bo'lmag'ur fikrlarning va ichkilikning kayfini surgansiz. Qisqasi, siz chinakam hayotni ko'rmagansiz. Uni pastu balandini mutlaqo tushunmaysiz. Voqelikni bo'lsa, faqat nazariy ravishda bilasiz. Azob chekishga nafrat bilan qarashingiz va hech narsaga taajjublanmasligingiz sababi juda oddiy. Turmushning ikir-chikirlari ichki va tashqi hayotga, azob chekishga va o'limga nafrat bilan qarash, anglab olish, haqiqiy saodat bularning bari quruq falsafa. Masalan, bir mushuk xotinni urmoqda. Siz unga qarab turaverasiz. O'rtaga tushishni nima keragi bor? Qo'yaver, uraversin. Ertami kechmi ikkovi ham o'ladi. Buni ustiga urayotgan kishi urish bilan u odamni emas, o'zini haqorat qiladi deysiz. İçib mas bo'lib yurish ahmoqlik, beodoblik. Lekin ichsang ham o'lasan, ichmasang ham o'lasan. Xotin kishi keladi. Chim og'riyapti deydi. Xo'sh nima bo'pti? Og'riq, og'riq haqidagi tushuncha. Uning ustiga bu dunyoda kasal bo'lmay o'tmaydi kishi. Hammamiz ham o'lamiz. Shuning uchun xotin yo'lingdan qolma. Meni o'ylashimga, ichkilik ichishimga xalaqit berma deyiladi. Yosh yigit nima qilish va qanday yashash haqida maslahat so'raydi. Boshqa kishi bo'lsa, javob berishdan oldin o'ylab ko'radi. Sizning javobingiz esa tayyor. Anglab olishga yoki haqiqiy saodatga intil deysiz. Xo'sh, haqiqiy saodat nima? Bunga albatta javob yo'q. Bizlarni bu yerda panjara ichiga qamab chirtishmoqda. Holdan ketguncha azob berishmoqda. Bu juda yaxshi va oqilona ish. Chunki shu palata bilan yaxshi va issiq xonani orasida hech qanday farq yo'q emish. Qulay falsafa. Ish ham yo'q, vijdon ham sof, ham o'zingni dono odam deb sezasan. Yo'q, afandim. Bu na fikr, na falsafa, na dunyoga keng qarashlik. Bu yalqovlik, afsungarlik, alahlash. To'g'ri. Azob chekishga nafrat bilan qaramaysiz. Agar barmog'ingizni eshik qisib olguday bo'lsa, tovushingizni boricha dodlar edingiz. Bordi-yu, dodlamasam-chi? Shundaymi? Dodlamaysiz-a. Mana agar birdan falaj bo'lib qolsangiz, yoki bironta ahmoq surbet o'zining mansabi va amaldan foydalanib, xalq o'rtasida sizni haqorat qilsa va unga hech qanday jazo bermasligiga ko'zingiz yetsa, ana unda boshqalarning hayotini anglab olishga va haqiqiy baxtga yo'llash nimaligini bilib qo'yardingiz. Bu qiziq gap. Sizning shu zayl xulosa chiqarishlaringiz menga juda yoqadi. Haligina menga juda qoyil qoldiradigan baho berdingiz. To'g'risini aytsam, siz bilan suhbatlashish menga g'oyat katta rohat baxsh etadi. Men sizning so'zlaringizni tingladim. Endi siz ham meni so'zlarimga quloq soling.
Bu suhbat bir soatcha cho'zildi. Vaqtidan Andrey Yefimovichga qattiq ta'sir qilgan bo'lsa kerakki, har kuni shu yerga kelib turadigan bo'ldi. U nonushtadan keyin kelar, ko'pincha qorong'i tushguncha ham Ivan Dmitrich bilan suhbatlashib o'tirardi. Dastlabki kunlarda Ivan Dmitrich undan o'zini tortar va yomon niyat bilan kelib yuribdi deb shubhalanib, uni yoqtirmasligini ochiqdan ochiq aytardi. Keyinchalik o'rganib qoldi va qo'r so'zlashmaydigan, ayab, istehzo aralash muomala qiladigan bo'ldi. Tez kundayoq kasalxonaga doktor Andrey Yefimovich 6-chi nomerli palataga kirib yurar emish degan ovoz tarqaldi. Na feldsher, na Nikita, na kasallarga qarovchi ayollar, hech kim uning nima uchun bu yerga kirishining, nega soatlab u yerda qolib ketishining, nima haqda so'zlashishining va nega dori yozib bermay chiqib ketishining tayiga yetolmasdi. Bu holat pochta mudiri Mikhail Averyanichni ham esankiratib qo'ydi. Uning bu qiliqlari juda g'alati ya. Men uni uydan topolmaydigan bo'lib qoldim. Doktor ma'lum soatlarda pivo ichguvsa edi. Pivo ham ichmay qo'ydilar. Ovqatga ham kechikib kelyaptilar. Iyunning oxirlarida doktor Xobutov qandaydir bir ish bilan Andrey Yefimovichning oldiga keldi. Xonasidan topolmagach, hovlidan izlay boshladi. Keksa doktorning ruhiy kasallarning yoniga kirib ketganini o'sha yerdagilar aytishdi. Xobutov u yerga bordi va dahlizda turib, ichkarida bo'layotgan suhbatga quloq tutdi. Bizlar bir-birimizni hech qachon anglay olmaymiz va meni o'z maslagingizga tortib qo'lingizdan kelmaydi. Voqeiy bilan mutlaqo tanish emassiz. Hech qachon azob chekmagansiz. Faqat zuluk singari boshqalar azob chekayotgan joyda turib to'ygansiz. Men bo'lsam tug'ilganimdan to shu damgacha muttasil azob tortib kelaman. Shuning uchun ochig'ini aytaman. Men o'zimni sizdan ustun va har sohada mo'tabarroq deb hisoblayman. Menga o'rgatmay qo'ya qoling. Sizni o'z maslagimga tortadigan xayol mutlaqo yo'q azizim. Gap sizning azob chekishingiz u. Mening esa chekmaganimda emas. Azob chekishlar, xursandchiliklar o'tib ketadigan narsa. Gap shundaki, bizlar fikr yuritamiz va bir-birimizda muhokama qilishga, fikr yurgizishga qobiliyatli odamlarni ko'rmoqdamiz. Ana shuning o'zi maslagimizning turli bo'lishiga qaramay bizlarni fikrdosh qiladi. Koshki siz umumiy ahmoqlik, qobiliyatsizlik, befahmlikning jonimga qanday chekkanini va har gal siz bilan qanday shodlanib suhbatlashishimni bilsangiz edi do'stim. Siz aqlli odamsiz. Sizning yoningizda rohat qilaman. Andrey Yefimovich butunlay aynab qolganga o'xshaydi-ku. Yo Rabbi, biz gunohkorlarni o'zing kechir. To'g'risini aytsam, men ko'pdan beri shunday bo'lishini kutgan edim. Azizim, do'stim, sizga nisbatan ko'nglimni yaqinligiga ishonishingizni va o'zingiz ham meni do'st deb hisoblashingizni isbot qiling. Do'stim, men sizni ilmli va sof dil bo'lganingiz uchun sevaman. So'zlarimga quloq soling azizim. Fan qoidalari haqiqatni yashirishga majbur qildi. Lekin men harbiychasiga to'g'risini shartda aytib qo'ya qolaman. Siz salomat emassiz. Kechiring meni, do'stim. To'g'risi shu buni allaqachonlardan beri atrofingizdagilarni hammasi sezgan. Hozirgina doktor Yevgeniy Fyodorovich menga sog'lig'ingiz uchun yaxshisi
dam olish va ko'ngil och zarurligini aytdi. Tez kun ichida men otpiska olaman va sayr sayohat qilgani ketaman. Do'stim ekanligingizni ko'rsating. Birga ketaylik. Ha, boraylik. Yoshlik davrini esga solib aylanib kelaylik. Men o'zimni juda sog'lom sezayapman. Biror yerga borishning iloji yo'q. Ruxsat etsangiz do'stligimni boshqacha tarzda bildira qolay. Bir kun tushlik ovqatdan keyin Mikhail Averyanich keldi. Andrey Yefimovich divanda yotgan edi. Xuddi o'sha topda bir shisha brom ko'tarib, xobutib ham kelib qoldi. Andrey Yefimovich zo'rg'a qo'zg'alib, turib o'tirdi va ikki qo'li bilan divanga tiraldi. Bugun azizim, rangingiz avvalgiga qaraganda ancha yaxshi. Azamatsiz-da, xudo haqqi azamatsiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi hamkasi. Bu g'ali o'zingizni ham joningizga tekkandir. Yaxshi bo'lamiz hamda. G'ali yana 100 yil yashaymiz, ha, shunday. Ha, 100 yil ko'p bo'lmas. Yana 20 yilcha. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q hamkasi. G'am yemang, qo'ying, vahima qilmang. Hali biz o'zimizni ko'rsatamiz. Kelasi yoz, xudo xohlasa Kavkazga qarab jo'naymiz. Va butun Kavkazni ot bilan aylanib chiqamiz. Kavkazdan qaytganimizdan keyin qarabsizki, to'y qilib yuborsam hech gap emas. Uylantirib qo'yamiz sizni, sevikli birodarimizni. Uylantiramiz. Andishasizlik. Nahotki beandisha so'zlarni aytayotganingizni anglamaysiz. Andishasizlar. Qo'ying meni. Yo'qoling ko'zimdan. Ikkalangiz ham yo'qoling. Yo'qol, befahmlar, ahmoqlar, yo'qol, chiq, yo'qolinglar. Chiqing. Men nima qilib qo'ydim? Sho'rlik Mikhail Averyanich hijolat tortayotgandir. Ko'ngli juda azor chekkandir. Umuman yomon ish bo'ldi, yomon. Ilgari hech qachon bunday bo'lmagan edi. Ishqini yo odob qana. Ertaga borib undan uzr so'rashim kerak. Albatta. O'tgan ishni ko'ngildan chiqaraylik. Kim o'tgan ishni eslasa, ko'r bo'lsin. Lyubovkin, stul keltir. Hozir. Qani, marhamat qiling azizim. Rahmat. Sizdan gina qilish meni xayolimga ham kelgani yo'q. Dard hazil gap emas, men tushunaman. Kecha kasalingizni tutib qolishi doktor bilan meni qo'rqitib yubordi. Azizim, nima uchun kasalingizni jiddiy ravishda davolatgingiz kelmaydi? Shu yaxshimi? Do'stlik qilib ochig'ini aytganim uchun kechiring. Siz o'zingizga to'g'ri kelmaydigan sharoitda yashaysiz. Joy tor, iflos, parvarishingiz yo'q, davolanishga ham hech narsangiz yo'q. Aziz do'stim, doktor ikkovimiz jon tilimiz bilan sizdan iltimos qilamiz. Bizlarni maslahatimizga ko'ning, kasalxonaga yoting. U yerni ovqati yaxshi, parvarish ham qilishadi, davolashadi ham. Gap shu yerda qolsin u. Garchi Yevgeniy Fyodorovich ta'lim tarbiyadan chetdagi odam bo'lsa ham, lekin ilmdan xabar bor. Unga ishonish mumkin. U sizni yaxshilab qarashga va'da beradi. Azizim,
İşonmang, ularga işonmang. Bo'lmagan gap. 20 yil mobaynida butun boshli shaharda faqat bitta aqlli odamni uchratdim. U ham bo'lsa jinni. Meni hech qanday kasalim yo'q. Faqat iloji bo'lmagan sehrli girdobga tushib qoldim. Menga baribir. Nima desangiz tayyorman. Kasalxonaga yoting azizim. Menga baribir dedim-ku. O'raga desangiz ham mayli. Yevgeniy Fyodorovichga quloq solishga va'da bering. Mayli, so'z beraman. Lekin hurmatli do'stim, takror aytamanki, sehrli girdobga tushganman. Endi hammasi, hatto do'stlarimning chin ko'ngildan qiladigan mehribonligidan tortib, barcha narsa meni xaloq qilishga olib boradi. Men xaloq bo'layotirman va shuni aytishga irodam yetadi. Do'stim, tuzalib ketasiz. Bunday deyishda nima hojati bor? Kimdan kim odam hayotini oxirida hozirgi men his qilayotgan holni sezadi. Agar sizga buyragingiz yaramaydi yoki yuragingiz kengayib ketgan desalar, davolana boshlaysiz. Agar sizni jinni yoki jinoyatchi deyishsa, ya'ni qisqasi odamlar birdan sizga e'tibor bera boshlasa, unda bilingki siz sehrli girdobga tushdingiz. Undan chiqishni iloji yo'q. Chiqishga harakat qilsangiz, battarroq adashib ketasiz. Bo'ysunib qo'ya qoling. Chunki hech qanday inson qudrati sizni qutqara olmaydi. Men shunday deb o'ylayman. O'sha kuni kechga tomon Andrey Yefimovichning oldiga Yevgeniy Fyodorovich kirib keldi. Ne oldingizga bir ish bilan keldim hamkasb. Men bilan konsulimga bor kelolmaysizmi? Xobutov meni aylantirib, biroz ko'nglimni ochmoqchidir. Yoki haqiqatdan ham pul ishlab olsin deyotgandir. Shunday madaniyatsiz odamdan bunchalik nazokat. Bemoringiz qayerda? Kasalxonamda. Ko'pdan beri sizga ko'rsatmoqchi bo'lib yurgandim. Xobutov bilan Andrey Yefimovich kasalxona hovlisiga kirishdi-da, to'g'ri aqldan adashganlar yotadigan binoga qarab yo'l olishdi. Buning hammasi negadir indamasdan qilindi. Haligi uyga kirganlarida Nikita odati bo'yicha irg'ib turib qomatini rostladi. Andrey Yefimovich, kasallardan bittasi o'pkasini oltirib qo'yibdi. Siz shu yerda tura turing. Men hozir faqat stetoskopni olib kelaman. Qorong'u tusha boshlagan edi. Ivan Dmitrich o'rnida basharasini yostiqqa bosib yotibdi. Falaj odam harakatsiz o'tirib, asta yig'lab lablarini qimirlatyapti. Semiz kishi bilan sobiq xat saralovchi uxlashyapti. Jimchit. Andrey Yefimovich bo'lsa, Ivan Dmitrichni kravatiga o'tirib kutdi. Xobutovning o'rniga qo'ltig'iga xalat, ichki kiyimlar, tufli ko'tarib xonaga Nikita kirib keldi. Marhamat, kiyining janob oliylari. Mana bu sizning o'rningiz. Bu yoqqa marhamat qiling. Hech qisi yo'q. Xudo xohlasa tuzalib ketasiz.
Nahotki shu qadar qabihlik. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Xudo xohlasa tuzalib qolasiz. Qana, qani endi kiyinib oling. Kiyin, kiyin. Oling, mana kiyimlaringiz. Endi baribir. Mana kiyimda mahbusdan farqim qolmadi. Baribir. Frakmi, mundirmi, yosh xalatmi. Baribir. Lekin soatni olib ketdi-ku. Yon cho'ntagimdagi daftarimchi. Papiroslarimchi. Kiyimlarimni Nikita qayoqqa olib ketdi ekan. Endi ehtimol o'lgunimcha ham shim, jiletka, etik kiyishga to'g'ri kelmas. Bu juda qiziq. Dafadan tushunib bo'lmaydi ham. Aytganday, hozir Ivan Dmitriyevich uyg'onadi va meni xalat kiygan holda ko'radi. Men unga nima deyman? Nahotki shu joyda mana shu odamlar singari kunlab, haftalab, hatto yillab yashash mumkin. Ertadan kechgacha qaqayib o'tirish va xayol surishmi? Yo'q. Yo'q. Bunday bo'lishi mumkin emas. Bu qandaydir anglashilmovchilik. Gaplashish. Gaplashish kerak. Bunda anglashilmovchilik bor. Anglashilmovchilik. Gaplashish kerak. Shu topda Ivan Dmitriyevich uyg'ondi. Erinchoqlik bilan doktorga qaradi va aftidan dastlab tushuna olmadi. Lekin uning uyqusi o'chmagan yuzida tezda g'azab va istehzo aks etdi. Ye? Siz ham shu yerga tiqib qo'yishdim azizim. Juda xursandman. Avval siz odamlarning qonini ichardingiz. Endichi? Sizni qoningizni ichishadi. Juda soz. Bu qandaydir anglashilmovchilik. Tuh! La'nat hayot. Hammadan ham nimasi alam qiladi deng? Bu turmush azob chekishlar badaliga mukofot bilan emas. Yoki operadagi kabi tantana bilan emas. O'lim bilan tamom bo'ladi-ya. O'lim bilan. Kasalxona xizmatchilari kelib, o'likni qo'lidan, oyoqdan olib sutrab yer to'laga etib tashladilar. Ha, mayli. Shunisi borki, bizlarga u dunyoda bayram bo'ladi. Ha, men u dunyodan bu yerga arvoh bo'lib kelaman. Va gazandalarni o'til yoraman. Men ularning sochlarini oqartirib yuboraman. Shu daqiqada Andrey Yefimovichni birdan umidsizlik qamrab oldi. Ikki qo'li bilan panjaraga yopishib, kuchining boricha silkitdi. Mustahkam panjara qo'zg'almadi. Keyin qo'rquvdan panoh tortib Ivan Dmitriyevichni oldiga bordi. Azizim, ruhim tushdi. Ruhim tushdi. Yana falsafa soting. Yo Rabbi. Yo Rabbi. Bir kun siz Rossiyada falsafa yo'q, lekin hamma falsafa sotadi degan edingiz. Nega? Nega endi mazax qilib kulasiz? Norozi bo'lgandan keyin har qanday kishi falsafa sotadi-da. Aqlli, ilmli, mag'rur va ozodalikni sevuvchi odamga aziz zotga orqada qolgan iflos shaharchaga borib, topib bo'lishlikda
Keyin umr bo'yi bankga va zuluk solish. Garchilikni qo'yishdan boshqa iloj yo'q. Arasilik. Fikrni chaqishlik. Cheklangandek, ya Rabbi. Ya Rabbi. Bu bag'ri gaplarni va yo'qsiz. Hech ilojimiz yo'q. Zaifmiz, azizim. Zaifmiz. Men beparvo edim. Tetik va sog'lom fikr yuritar edim. Hayotning birinchi zarbida yoq ruhim tushib ketdi. Bajolim qolmadi. Zaifmiz. Yaramasmiz. Siz ham shundaysiz, azizim. Janob odamsiz, go'zal xulq sizga ust bilan kirgan. Lekin hayotga qadam qo'yar qo'ymas xorib, kasal bo'lib qolgansiz. Zaifmiz. Zaifmiz, zaif. Kech kirgandan beri qo'rquv va alamdan boshqa yana qandaydir sira nari ketmaydigan bir his Andrey Yefimovichni ezib turgandi. Nihoyat angladi. Uning pivo ichkisi va papiros chekkisi kelayotgan ekan. U eshik tomonga yurib tashqariga chiqa boshladi. Shon Nikita irg'ib turib yo'lini to'sdi. Qayoqqa bormoqchisiz? Mumkin emas. Mumkin emas. Uxlash kerak. Men bir nafasgina hovlini aylanib kelaman. Mumkin emas. Mumkin emas. Ijozat yo'q. O'zingiz yaxshi bilasiz-ku. Agar men shu yerdan chiqsam birovga bir narsa bo'ladimi? Tushuna olmadim, Nikita. Men ishga chiqishim kerak. Ishim bor, tushunsang-chi. Tartibsizlik qilmang, yaxshi emas. Bu nima degan gap? Chiqarmaslikka uni nima haqqi bor? Bizlarni bu yerda qamoqda tutishga qanday haqqingiz bor? Qonunda sud hukm qilmaguncha hech kim ozodlikdan mahrum qilinmaydi deb ochiq aytilgan. Bu zo'rlik! O'zboshimchalik! Albatta, o'zboshimchalik. Chiqaman dedim, chiqaman, chiqishim kerak. Nikita, chiqarmaslikka haqqing yo'q, chiqar deyapman senga. Chiqar! Chiqar deyapman. Chiqar! Eshitsam befahm hayvon! Och bo'lmasa eshikni sindiraman! Och, men talab qilaman, Nikita, och! Och deyapman, hech bo'lmasa Yevgeniy Fyodorovichni chaqirib kel! Ertaga o'zlari ham keladilar. Men chaqirayotganimni ayt. Sizlarni hech qachon chiqarishmaydi. Shu yerda chirtishadi. Ey Parvardigor! Nahotki haqiqatdan dunyoda do'zax yo'q. Bu ablahlarni kechirib qo'ya qolinadi. Qani adolat! Och, ablah, zafasimni olib ketdi. Boshimni yoraman! Och! Och deyapman! Qo'lxo'rlar! Och! Eshikni tez ochdi. Ikki qo'li va tizzasi bilan Andrey Yefimovichni qattiq itarib yubordi. Keyin quloch kashlab mushtimi bilan yuziga tushirdi. Andrey Yefimovichning xayolida kattakon sho'r to'lqin boshigacha ko'milib, kravatga sudrab borayotganday bo'ldi. Darhaqiqat, og'zi sho'rtang bo'lib ketdi. Qon to'lgan bo'lsa kerak. U suzib chiqmoqchi bo'lgandek qo'llarini qimirlatgan ediki, kimningdir kravatini ushlab oldi. Shu topda Nikita ikki marta yelkasiga urganini sezdi. Ivan Dmitrich qichqirdi. Uni ham urishgan bo'lsa kerak. So'ng hammasi jim bo'ldi. Dahshatli edi. Andrey Yefimovich yotdi va damini ichiga oldi. U yana urishadi deb o'ti yorilib kutardi.
Xuddi birov o'roq olib unga sanchib, ko'kragida, qornida bir necha marta burab olardi. Og'riqqa chidolmay, yostiqni tishlab, tishini tishiga qo'ydi. Boshi va oxiri yo'q fikriy tarqoqlik orasida birdan dahshatli og'ir fikr Ravshan esiga keldi. Hozir oy yorug'ida qora tog'ga o'xshab yotgan mana bu odamlar shu singari og'riqni necha yillar davomida har kun boshidan kechirgan. 20 yildan ortiq vaqt o'tsa-yu qanday qilib shu narsani anglamay va anglashni istamay yurgan ekanman. Andrey Yefimovich sakrab turdi. Tovushining boricha qichqirmoqchi va tezroq yugurib borib Nikitani, Xobotovni, Nozirni va feldsherni, so'ngra o'zini o'ldirmoqchi edi. Lekin ko'kragidan biron tovush chiqmadi. Oyoqlari bo'ysunmadi. Bo'g'ilib, enidagi xalat va ko'ylakka chang soldi, yirtib tashladi va behush bo'lib karavotga yiqildi. Avvalo juda qattiq titradi va ko'ngli aynidi. Xayolida qandaydir jirkanch bir narsa butun vujudiga, hatto barmoqlarigacha singib, me'dasidan tortib boshigacha chiqib, ko'zlari va quloqlariga to'lib qolganday bo'ldi. Ko'z o'ngi yashil tusga bo'yaldi. Men bilan nasiyonga borib kela olasizmi? Yetganini angladi va Ivan Dmitrich, Mikhail Averyanch yana millionlab odamlarning abadiylikka ishonishlarini esladi. Bordi-yu, abadiylik bo'lsa-chi? Lekin u abadiylikni istamas edi va bu haqda faqat bir lahzagina o'yladi. Uning yonidan kecha kitobda o'qigani g'oyat go'zal va viqorli kiyiklar podasi yugurib o'tdi. Keyin bir ayol unga qo'lini cho'zib, buyurtmali xat uzatdi. Mikhail Averyanch nimadir dedi. So'ng hammasi g'oyib bo'ldi. Andrey Yefimovich abadiy uyquga toldi. Qadrli muxlislar, siz teatr mikrofon oldida turkumidagi dasturimizda Anton Chexovning 6-chi palata asari asosida tayyorlangan radio inscenirovkani tingladingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.